Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Usmoniylar otasi Ertug'rul G'ozi. Vizantiyaga qarshi jang qilayotgan saljuqiylarga 400 otliq askarni olib yordamga kelishi bilan Usmoniylar imperiyasining poydevorini birinchi toshini qo'ygandek bo'lgan. Tarixchi Sami ibn Abdulloh Mag'lus. Tarixda İslom ummati ko'plab musibatlarga duchor bo'lgan. Musulmonlar bir qancha qiyinchilik va kamsitishlarni boshdan o'tkazgan. Dushmanlari ularning atrofida o'laksani titib yeguvchi yirtqich bo'riday to'planishgan. Bu holatga guvoh bo'lganlar bu ummat batamom yo'q bo'lib ketadi deb o'ylashgan. Aynan o'sha pallaning o'zidan boshlab ummat qaytadan oyoqqa turadi. Avvalgidek kuchga ega bo'lish uchun emas, balki undan ham qudratliroq bo'lish uchun olg'a intiladi. Tarixiy manbalarni o'rganish mobaynida ummatni har on hayratomuz yo'l ila oyoqqa turganiga guvoh bo'ldim. Ba'zida ummatni yo'q qilishni istagan dushmanlarning o'zi uni qaytadan jonlanishiga sababchi bo'lgan. Bu bilan Alloh taolo ularni badkorlarni oxiratdan avval shu dunyoning o'zida xor bo'lishni xohlab, ularning musulmonlarga qarshi qilgan xiyla nayranglarini o'zlarining ko'z o'ngida ummatning g'alabasiga aylanib ketganini ko'rsatadi. İslomning quyoshi so'nayotgan bir paytda u quyosh boshqa joydan yangidan chiqa boshlaydi. Shunchaki emas, balki u musulmonlarga iliqlik va yorqin nur sochadi. Osmon markazdan yo'q qilamiz deb o'ylaganlarni ayovsiz kuydiradi. Usmoniylarning vujudga kelishi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Mongollar islom dunyosini dahshatli tarzda qirg'in qilayotgan bir paytda ba'zilar islom ummati yer yuzida butunlay yo'q bo'lib ketadi deb o'ylashgan. O'sha paytda turklarning kichik bir shahobchasi mongollarning vahshiy qatag'onidan qochib, Anatoliyaning, ya'ni Anadolu tepaliklariga borib qaror topadi. Keyinchalik xuddi shu qabila islom va musulmonlarni 100 yillar mobaynida himoya qilgan buyuk islom imperiyasiga asos solgan. Bu imperiya buyuk Ismoniylar imperiyasidir. Mana shu imperiya Umaviylar va Abbosiylar yenga olmagan Konstantinopolni mag'lub etib imperiyani ildizini quritadi. Usmoniylar tarixidagi ahamiyatli sana bu milodiy 1258-yil, hijriy 656-yil. Shu yili mongollar tomonidan Bag'doddagi Abbosiylar xalifaligi barham topgan bo'lsa, aynan shu yilda Usmoniylar imperiyasining asoschisi Ertug'rul o'g'li Usmon tug'iladi. Senin adın Osmandır. Senin adın Osmandır. Subhanalloh. Qahramonimiz Ertug'rulning tarixi g'alabaga qanday erishlikni o'rgatadi. Bu buyuk bahodirning hayoti og'ir turmush sharoitidan ortga chekinmay, dadillik bilan muvaffaqiyat sari intiluvchi insonlarga misol bo'la oladi. Bu turk pahlavonining hech qanday yerga ega bo'lmay qochib yurib, maydonining kengligi 3 qit'ani o'z ichiga olgan imperiyaning poydevorini boshlab qo'yganini bilishlik kifoyadir. Qochqinlikni boshdan o'tkazgan odam qochqinda yurgan odamni har bir soniyada bo'ladigan og'ir sinovlarni yaxshi tushunadi. Shunga qaramay, Ertug'rul har qanday og'ir kunlarga duch kelmasin, qiyin palladagi mushkullarini o'zining o'jarligi va oldiga qo'ygan ezgu maqsadi ila yengib o'tgan. Ertug'rul va jamiki Usmoniy turklarning kelib chiqishi Oğuz elining Qay urug'iga borib taqaladi. Turklar ko'pchilik arab islom manbalarida yozilganidek Yufas ibn Nuhdan tarqalishgan. Ularning asl vatani O'rta Osiyodagi Turkiston hisoblanadi. Uning maydoni sharqda Mongoliya va Xitoyning shimolidan tortib, g'arbda Kaspiy dengizigacha, shimolda Sibirdan tortib Hindistongacha bo'lgan. 13-asrning hijriy 7-asr boshida mongollarning bosqinchilik tahdididan so'ng Qay qabilasi boshliqlari Kunduz Alpning yetakchiligi ostida Anatoliyaga, ya'ni Kichik Osiyoga borib o'rtoqlashib qoladi. Bu yer hozirgi Turkiyaning ko'p qismini o'z ichiga oladi.
Kunduz Alp o'limi oldidan taxtni o'g'li Sulaymon shohga topshiradi. U keyin Furot daryosida cho'kib o'ladi. Uning o'limidan so'ng Usmoniylar o'lkasiga asos solgan Usmonning katta otasi Sulaymon shohga gumbaz turg'izishadi. U hozir Suriyaning Aleppo shahrida qolgan. 20-asrning boshida Suriyani bosib olgan Fransiya va Turkiya bitim tuzganda gumbaz turgan yer turklarga qarab uni Turkiyaning askarlari qaytarib olishgan. Keyinchalik Turkiyani Suriya bilan chegaradosh yerga ko'chirib olib kelingan. Sulaymon shohning o'limidan so'ng taxtga uning o'rtancha o'g'li Ertug'rul, qochqinlikning og'ir kunlarida tug'ilgan bola keladi. U qolgan qabiladoshlarini birlashtirib, shimoli-g'arbiy tarafga kelib, Erzincan vodiysiga joylashadi. Ertug'rul u yerda Saljuq musulmonlari bilan Vizantiyaliklar o'rtasidagi jangga guvoh bo'ladi. Shunda u 400 otliq askari bilan Saljuqiylarga yordamga kelib, Vizantiyaliklarni yengib olishadi. Bu yordami uchun Saljuqiylar sultoni Alauddin Qaykubot I Ertug'rulga Anatoliyaning shimoli-g'arbiy tarafidagi Vizantiya imperiyasiga chegaradosh ulkani tortiq qiladi. Shu bilan birga unga Saljuqiylar sultoni Uchbek yoki Uchbey, ya'ni chegarachi unvonini beradi. Anatoliyaga joylashgandan so'ng bu turk bahodirining qalbida yeb ichish, vaqtichoqlik qilish yoki xalqni shunchaki so'zi bilan boshqarish emas, balki buyuk bir maqsadni amalga oshirishni ko'zlab yurardi. Ertug'rulda o'zgartirish umidi bor edi. Uning maqsadi o'zini, xalqini, ummatni va butun insoniyatni ahvolini o'zgartirish edi. U Saljuqiylar sultonidan Rim imperiyasiga qarshi urushmoqchi bo'lib ruxsat so'raganida, u g'arbga tomon qo'ldan kelishcha egallab ketishga ruxsat bergan. Shunday qilib Ertug'rul Vizantiyaliklarning yerlaridan oz-ozdan egallab, o'z yerini kengaytiradi. Qabilasidagi jamoat ishlarini tartibga solib, qo'l ostidagilar o'rtasida adolat o'rnatadi. Uni Rimliklarni yengani haqida xabar tarqalganda, unga turklarning boshqa qabilalari va otliq askarlari qo'shiladi. Uning buyuk maqsadi 1000 yildan ortiq davrda hukm surib, nasroniylar, musulmonlar va yahudiylarning qonini daryoday oqizgan zolim Vizantiya imperiyasini yo'q qilish edi. Ertug'rul bu maqsadiga erishish uchun shaxtam qadam tashlaydi. Balki tirik chog'ida imkoniyatdan foydalanib qolay degandir. Biroq Ertug'rul o'sha paytda g'alabalarni amalga oshirishdan ham zarur bo'lgan, kelajakda umid qilingan chiroyli g'alabalarga ham tayyorlanishni ma'qul ko'radi. Shuning uchun o'g'li Usmonni otasining yo'lini davom ettirish uchun uning qalbiga ezgulik, halollik urug'larini ekib, fidokorlik, sadoqat ruhida tarbiyalaydi. Buyuk musulmon bahodiri Sulaymon shoh o'g'li Ertug'rulni Alloh o'z rahmatiga olsin. Ertug'rul g'ozi olamdan o'tgandan so'ng nimalar ro'y berdi? Uning o'g'li Usmon 6 asrdan ko'proq hukm surgan imperiyaga asos solishga qanday erishgan? Bu haqda keyinroq gaplashamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring va diniy, dunyoviy va siyosiy bilimlaringizni oshiring. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like tugmachasini ham bosib qo'ying. Bu qilgan ishingiz boshqalar ushbu videoni ko'rishiga sabab bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.